Doc Bermax ishining navbatdagi sud majlisi o'tkazildi. Unda bir qator jabrlanuvchilar ko'rsatma berdi. Ma'lum bo'lishicha, mavzuga aloqador dorixona vakillari Doc Bermax dori vositasini ota-onalarga ko'r-ko'rona taklif etishgan. Qolaversa, tarkibida zaharli etilen glikol moddasi borligini bilmagan ona marhum farzandiga qo'shilib, mazkur dorini iste'mol qilgan. Shuningdek, yana bir holatda bolaga sariq kasal tashxisi qo'yilgan. Dastlab Qashqadaryodan kelgan ona sudga ko'rsatma berdi. Tug'ilishi 12 yil kutilgan marhumada shamollash holatlari kuzatilgan. Shunda ona Kitob tumani ko'p tarmoqli shifoxonasiga murojaat qilgan. Shifokor unga ikkita dori yozib bergan. Ulardan biri Doc Bermax. Bu sirop berilgandan boshlab qizaloq ovqatdan qolgan. Muhimi, dori qutidagi yo'riqnoma asosida berilgan. Lekin peshob kelmay, ayrim tana organlari shishib ketgan. Qarshidagi shifoxonaga borgan onaga doktorlar bolada kreatin miqdori me'yoridan oshib ketganligini ma'lum qilib, Samarqandga yuborishgan. U yerda marhuma dializ apparatiga ulangan. Afsuski, bolaning oyoqqa turishiga hech narsa yordam bermagan va u tez orada vafot etgan. Qiynalaman, men ichirmadim-ku, doktorga aytganini qilmadim-ku. Nimaga bunaqa bo'ldi? Men shunchalar e'tibor berardim, yaqinlarim hayratda qoldi. Nimaga seni balangga bunaqa bo'ldi? Sen shunchalar e'tibor berading balangga. Dorini ham, hatto aytaman, doktorda qog'ozni olib kelaman, ya'ni nimani ham ochib qarayman, dorini instruksiyasini ham ochib qarayman. Qani bu kishi bilan to'g'ri kelyaptimi? Kuni, vaqti, soati. So'ng marhuma Nigina Odilovaning otasi sudga ko'rsatma berdi. U dori iste'molidan keyin farzandida tana harorati ko'tarilganini, peshob kelmaganini aytdi. Ota Navoiy viloyati ko'p tarmoqli shifoxonasiga borgan. Unga bu yerdagi shifokorlar bolalar dializ apparati yo'qligini, shu tufayli boshqa viloyatga borishini aytishgan. Bolani ikkita pochkasi ishlamayapti, umuman sedik ajratmayapti. Buni zudlikdan dializ qilish kerak. Bu dializ apparati Navoiy viloyatida yo'q. Boru fakat vızrosli kattalarniki maydalarniki yo'q deb zudlikdan olib ketinglar nima qilinglar kech bo'lmasin yo Samarqand viloyatiga yo Buxoro viloyatiga o'zlari Buxorodan ekan deb bizani o'zlaridan nima qilibdi-da marhumaning otasi shifoxonadan yo'llanma berishni so'ragan keyin ular filtr yo'q deb nimani boshladi bahonani boshladi Dializni o'tkazamiz, filtr yo'q, filtr topib kelinglar. Navoiydan Samarqandga borgan otaning farzandi dializga ulangan. Ko'rsatilgan yordamlarga qaramay, marhuma shishib ketgan va joni uzilgan. Shundan keyin advokat Davron Ahmadov mavzuga daxldor tibbiyot xodimlariga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atish bo'yicha sudga iltimosnoma kiritdi. Tibbiyot xodimlarining harakatsizligi va bemorlarni ojiz ahvolga qoldirganligi va mansabga sovuqqonlik bilan yondashganlik natijasida bolalar o'limiga olib kelganlik holati bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atishdi. O'zi tergov organiga ma'lumot berishingizni so'rayman va hujjatni chiqarishni so'rayman. Tomonlarga tushunarli bo'lish uchun advokatimiz ta'kidlayaptiki, bolalar o'limiga doktorlarning ham aybi bor. Buni ko'plab advokat va sudlanuvchilar qo'llab-quvvatladi. Qolganlari sudga qoldirdi. Sud hay'ati iltimosnomani qabul qildi. Bu bo'yicha yakuniy xulosa keyingi sud majlislarida aytilishi belgilandi. Keyin sudda ko'rsatma berish navbati Namanganlik onaga berildi. Uning aytishicha, marhuma eridan qolgan yodgorlik bo'lgan. 2019-yilda tug'ilgan qizaloqni tomog'i og'rigan. Shundan keyin ona dorixonaga borib, atsisi tabletkasi so'raganda, bu dori qolmaganligini, uning o'rniga Doc Bermax yaxshi natija berishi aytilgan. Shundan so'ng siropni ichishni boshlagan kundan boshlab marhuma qayt qilgan. Shifoxonaga yotqizilishiga qaramay, bolaning ahvoli kundan-kunga yomonlashgan. Hattoki teri ostida toshmalar paydo bo'lib, mayda tomirlar yorilib ketgan va bu o'limga olib kelgan. Ona jazo masalasini sudga qoldirdi hamda bolasining o'lim oldida aytgan gaplarini esga oldi. Sudlanuvchilarga men sudga havola qilaman, lekin bitta narsani aytish xohlardim. Masalan, men yolg'iz bo'lganim uchun, o'zim bolam yolg'iz katta qilganim uchun nima deyishim mumkin? Masalan, yolg'iz ona sifatida bolam shkomaga ketayotgan holatda bitta gap ko'z oldimdan ketmaydi. Masalan, zaharlanganini bildik shu doridan. Chunki bolam bitta bir oy chekkan azoblarini, chunki bolamni bir taraf qulog'idan oqqan yiring qonni ko'rganimda, boshqaganimda shu bolam komaga ketayotgan kuni bolam qatinga og'riyapti degan savolimga oyijon hech qatim og'rimadi, faqat bag'ringizga bosing degan savolni berdi shu bolam.
Shundan keyin Qashqadaryo viloyati Nishon tumanidan kelgan jabrlanuvchi ko'rsatmasi tinglandi. Navbatdagi marhuma Soliha Mahmanazarova 2020 yil 26 aprelda tug'ilgan. Onaning aytishicha qizaloqning immuniteti kuchli bo'lishiga qaramay gripp bo'lgan. Jabrlanuvchi buni bartaraf etish uchun dorixonadan har doim oladigan Linkas dori vositasini so'raganda undan qolmaganligi ma'lum bo'lgan. Uning o'rniga esa Dokbir Max taklif etilgan. O'zi yo'tal ona ham mazkur sirupdan bir qop-qop ichgan. Qisqa vaqt ichida ona bola bir flakon sirupni ichib tugatgan. Sirup borgan sari o'zining salbiy ta'sirini bergan. Qarshi ko'p tarmoqli shifoxonasi bolaning ahvolini ko'rib qabul qilmagan va go'dak poytaxtga olib kelingan. Mana shu 16-chi gorbanistaga joylashtirib ketishdi bizga. Keyin birdan kateter qo'ydi, boshqa bo'ldi. Bolam 5 kunda o'zi komaga tushdi. Vrachlardan so'rayman, yaxshimi desam. Qizing yaxshi bo'lsa reanimatsiyada yotmaysan deyishdi. Jabrlanuvchi o'zini farzandi o'lgan kuni go'rga qo'shilib kirgan ona deb hisoblamoqda. Men nima aybim bor? Men farzandim. Boshqa bolalarga bilan yurishga, o'ynashga haqqi bor-ku. Qiz bir surunkali kasal bo'lib, yo tuzalmaydigan darajada bo'lsa taslim bo'ladi odam. Shu antibiotik oldirmay shuni yana qiynab deb bir sirup ko'targan kunim bo'ldi men. Kimga qanday bilmayman, mana shu qizim qator go'rga kirgan onalardan bittasi men shu uyimdagi qizim uchun yashayapman. Keyin Toshkent viloyati Olmaliq shahridan kelgan ona ko'rsatmasi eshitildi. Marhumda shamollash alomatlari kuzatilgan va tana harorati oshgan. Jabrlanuvchi o'zi istiqomat qilayotgan poliklinikaga borganda unga Dokbir Max va boshqa dorilar retseptda yozib berilgan va sirup ichirila boshlangan. 2 mm ga yetar yetmas berardim. Ko'p berish xohlamadim, kichkina edi-da hali. Berdim ular. Shu kuni dushanba kuni, shanba kuni o'zi xolislandi, emaklab yurardi, emaklamay qo'ydi, gapirmadi, xolsizlanib, faqat yotib qolaverdi, tijoyda o'tiradigan bola masjidida. Hududiy shifokorlar marhumni turli sabablar bilan poytaxtga yuborishadi va dializga ulanadi. 4-4 dializdan keyin ishi bajarilishni boshladi, ozgina xursand bo'ldi, umid bo'ldi. Chunki sizsa yashab ketadi degan umid bor edi-da. Shu bilan 4-5 dializlardan keyin o'zi osal bo'lib qoldi. Bola shundan keyin komaga tushib vafot etadi. Ona aybdorlar aniqlansa oliy jazo berilishini so'radi. Masala bo'yicha shunga nisbatan aybdorlar topilsa, eng oliy jazoni bering, eng og'ir jazoni. Inson farzandidan bir soat yo'qligini tasavvur qilib yashash bu eng og'ir narsa. Ular ham shu narsani his qilsin. Ularda qancha bergan puli ham qancha narsasi ham. Farzandimda bir kunlik, menga bir kunlik quvonchini qaytarmaydi, bir kunlik yonimdaligini qaytarmaydi. Sud majlisi davomida boshqa jabrlanuvchilar ko'rsatmasi ham tinglandi. Shu bilan sud o'z ishini chorshanbaga qadar yakunladi.